Man o'ylaymanki, hayot qanaqa: mana siz turibsiz sho'rtiyda, bitta daryo oqyapti, daryo muzdek и мутный. U pastda, chuqurda, o'sha yerda qayerdadir nimadir bor, там tilla bor, qopqon bor, ko'p narsa bor, ko'rinmaydi. Pastga sakrashingiz kerak. Xohlasangiz sakramang, shu yerda turing, то есть стабильность masalasida. Lekin suv sovuq, suv sovuq и дух kerak sakrash uchun. Kutishdan foyda yo'q, tanlovni hozir qilish kerakda. Ya'ni yo sakrayman deyish kerak, sakrash kerak, yo bo'ldi, man sakrayman, kiyimni kiyish kerak, shu yerda turish kerak emas, u yerda sekin ketish kerak anaqa qirg'oqdanda. Masala nimada? Bu yerda kutgandan nimaga foyda yo'q? Suv ilib qolmaydi, u sovuqligicha qoladi. Ya'ni odamlar mana dushanbaga nimaga qoldiradi ishni? Ularni xayolida dushanba kuni o'sha ishni qilish osonroq. Ya'ni man dars o'tirishga dushanba kuni osonroq o'tiraman, damingni olibsan, qiyinroq bo'ladi, qiyinroq bo'ladi. Hech qachon osonlashmaydi ish. Umringizni oxirigacha dangasalikdan qiynalasiz, umringizni oxirigacha erta turish qiyin bo'ladi, umringizni oxirigacha kitob o'qish qiyin bo'ladi, umringizni oxirigacha dieta tutish qiyin bo'ladi. Qaysidir kuni oson bo'lib qolmaydi bu narsa. Mana shu narsani tan olib qabul qilgan kuningiz balki hayotingizda nimadir o'zgaradi.